qilganman deyish. Alam yajidika yatiman fa'awa va wajadaka dollan fahada. Sizni yetim holda olib panohimizga olmadikmi? Adashgan holda topib hidoyat qilmadikmi? Demak, Alloh taolo o'ziga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tanlab oldi. Dalil vastana'tuka li nafsi va men sizni o'zimga payg'ambarlik uchun tanladim. Demak, payg'ambarimiz sayyidul xalq, afzalul anbiyo val mursalin bo'lishi uchun Alloh taolo tanlab oldi. Mana endi shu hodisadan keyin Zayd ibn Muhammad demay qo'ydi hech kim Zaydni, Zayd ibn Horisa bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'g'il farzandlar yoshligida o'tib ketdi, ammo qizlari barchalari tirik bo'ldi payg'ambar bo'lganida payg'ambarimiz. Barchalari musulmon bo'ldi. Rasululloh 3 ta qizini ko'mdi. Zaynab, Ruqoya, Ummu Kulsum. Payg'ambarimizdan keyin qolgan bitta farzandi Fotima onamiz roziyallohu anha. Lekin bu onamiz ham uzoqqa bormadi Rasulullohning vafotidan keyin, u onamiz ham vafot etdi. Sirat ulamolar aytadi, tabanni odatini bekor qilish uchun Alloh taolo Muhammad alayhisalomni Zaynab binti Jahshga uylanishga buyurdi. Otalar o'zlarining o'g'illarini ayollarga uylanishlik harom. Mana shu hukm bilan